الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز برادرلار پیغمبر علیه الصلاة والسلام او کشنی حدیثلرگه to'qilgan yolg'on hadislar hamda u kishining nomidan aytilingan zaif hadislar haqidagi darsimizni davom ettiramiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning haqiga to'qilgan yolg'on hadislarni raqamlab kelganimizda 50-chi hadisga kelib to'xtagan edik. Shu yerda bir narsani eslatib o'tmoqchi edikki, 21-chi hadisda su'rul mu'min shifo, ya'ni mu'mindan qolgan narsa shifo deb tarjima qilingan. Bu hadisni asli yo'q. Hamda bu hadis Asrorul Marfuada 217-chi, Kashful Xuffoda 1500-chi, Vaif hadislar to'plamida 78-chi raqamlar bilan yolg'onligi, asli yo'qligi rivoyat qilingan. 51-chi hadis Utlubul ilma walau bis-Sin. Ilmni hatto Xitoyda bo'lsa ham borib talab qilinglar. Bu hadis mavzu yolg'on hadisdir. Ibnul Javziya o'zlarining mavduat yolg'on hadislar to'plamida Imom Zahabiy Tartibul Mavduat kitobida hamda Fawoidul Majmua kitoblarida keltirilgan Ibnul Javziyaning 215-chi Imom Zahabiyda 111-chi raqamlar bilan keltirilgan 52-chi hadis Shavirhunna ya'ni nisa va xalifuhunna ayollar bilan maslahat qilinglar lekin maslahatdan so'ng ularning teskarisini qilinglar. Bu hadis ham asli bo'lmagan hadis. Al-lu'lu'a al-marsu' tazkiratul mawdu'at asrarul marfu'a to'plamlarda keltirilgan. 53-chi hadisda يدعى الناس يوم القيامة بأمهاتهم سترا من الله عز وجل عليهم. قيامت كندا أدملر أنالرنين اسم بلن شكرلند. بو ولرجع الله عز وجل طرفدن بيرلينجن بر پرده ستردر. يعني ولرن شرمندق المسلك üçün اسملر بلن مس أنالرن اسم بلن فلانچنين فلانچ خاننين اغلي دب شكرلند. Bu yolg'on hadis Al-Ala'il Masnu'a Suyuti'ni Al-Mawdu'at Ibn Jawzi Tartibul Mawdu'at kitoblarida keltirilindi. 54-chi hadis As-Sultan Zillullah fi ardihi Man nasahahu huda wa man ghashahu dalla. Sultan ya'ni podshoh Allohning yerdagi soyasidir. Kimki unga nasihat qilsa, hidoyat topadi. Kimki u sultonni aldasa, adashadi. Bu hadis yolg'on hadis bo'lib, Tazkiratul Mawdu'a lil Fattani 182-chi raqam bilan keltirilgan. Al-Fawaidul Mawju'a Shawkanining 623-chi, Ad-Da'ifa 475-chi raqamlar bilan buning yolg'onligi bayon qilindi. 55-chi hadis. Man khafalloha khawafallohu minhu kulli shay. Wa man lam yakhifillah khawafahu Allah min kulli shay. Kim Allohdan qo'rqsa Alloh azza va jalla o'sha odamdan hamma narsani qo'rqadigan qilib qo'yadi. Ya'ni bu Allohdan qo'rqqanligi uchun endi hamma bundan qo'rqadi. Kimki Allohdan qo'rqmasa bu odamni Alloh hamma narsadan qo'rqadigan qilib qo'yadi. Zaif hadis Tahrijul Ihyo Iroqiyning kitobida Tazkiratul Mawdu'at hamda Zaifa kitobida
keltirilindi. 56. hadis. قال الله تبارك وتعالى من لم يرضى بقضائي ويصبر على بلائي فليلتمس ربا سوائي. الله aytki, ya'ni hadisul qudusi, kim mening unga qilgan qazo, ya'ni baloy ofat qazolarimga sabr rozi bo'lmasa, qiyinchiliklarimga sabr qilmasa, mendan boshqasini o'ziga rob deb tutsin. Zaif hadis Kashful ilahi littarablusi uchun Tazkiratul mavduat fawaidul majmuatda keltirilgan. 57. Laysa li fasiqin g'iba. Fosiq odam g'iybat qilsa bo'laveradi. Fosiq uchun g'iybat yo'qdir. Yolg'on hadis Asrarul marfu'a lil harawi. Al manarul manif ibn al qayyim. Al kashful ilahi kitoblarida keltirilindi. 58. Iza mata ar-rajul minkum fadafantumuhu falyakum ahadukum inda ra'sihi falyakul ya fulan ya fulana fa innahu sayasma falyakul ya fulan ya fulana fa innahu sayastawi qa'idan udhkur ma kharajta alayhi min darid dunya shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ila al-akhir. Agar oralaringdan biror bir odam o'lsa va uni sizlar dafn qilsalaring, birortalaring uning qabrining boshida tursin-da aytsinki, ey palonchi yoki palonchixon desa, u eshitadi. U aytsinki, ey falon yoki falonchixon, shunda u yotgan joyidan o'tirgan holatga keltiriladi. Shunda aytsinki, sen bu dunyodan nima bilan ketganligingni esingga olgin. Sen bu dunyodan la ilaha illalloh, vahdahu la sharika la va boshqa hakazo hakazo so'zlarni aytib chiqqan eding deb aytib tursin. Bu hadis zaif hadis Tahrijul Ihyo 420 raqam Zadul Mi'ad Ibn al-Qayyim 206 zaifa 599 raqam bilan belgilandi. 59-chi hadis. Ma khaba man istakhara va la nadima man istashara va la ala man iqtasada. Kimki istixora qiladigan bo'lsa, hasorat qilmaydi. Istixora qilsa najot topadi degan ma'noda. Kimki istishora qilsa, istishora ya'ni maslahat qilib qiladigan bo'lsa, nadomat qilmaydi. Kimki iqtisod qiladigan bo'lsa kambag'al bo'lmaydi. Yolg'on hadis Kashful ilahi 775-chi Bu'afa 611-chi hadislar. 60-chi hadis. Kana idza akhadha sha'rahu aw qalama azfarahu aw ihtajama ba'atha bihi ila al-baqi'i fadufin. Ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallam agar sochini oladigan bo'lsa yoki tirnog'ini oladigan bo'lsa yoki hijoma qildirib qonini oladigan bo'lsa bir odamni yuborib baqiy qabristoniga borib ushbu narsalarini ko'mdirar edilar. Ushbu hadis yolg'on hadis Ibn Abi Xotamni Al-Aylal kitobida 337-chi Az-Zaifada 710-chi raqamlarda keltirildi. 61-chi hadis Al-Mu'minu kayyisun fatinun hazar. Mu'min kishi nihoyatda fotin, ehtiyotkor, aqlli bo'lish kerak. Yolg'on hadis Kashful Xufo Ajlaviyning va Kashful Ilahi Tarablusiyning va Zaifa Alboniyning kitoblarida keltirildi. 62. Ya ayyuhan nas qad adallakum shahrun azim. Shahrun fihi laylatun khayrun min alf shahr. جعل الله صيامه فريضة وقيامه ليلة تطوعا إلى آخر. Ey odamlar, sizlarga katta bir buyuk oy yaqinlashib kelib qoldi.
bu oyda ming oydan ko'ra yaxshi bo'lgan kechasi bo'lgan oy keladi. Va bu oyning Alloh kunduzi roza tutishligini farz qildi, kechqurun tahajjud o'qishligini tatavvuq qildi. Va boshqa-boshqa hakazo hadisning davomi. Bu hadis ham zaif hadis hisoblanib, Ibn Abi Hatamning Al-Ilal hamda Imom Alboniyning zaif kitoblarida keltirildi. 63. Ya Jibril, sifli an-nar wan'at li jahannam. Fa qala Jibril, inna Alloh tabaraka wa ta'ala amara bi jahannama fa awqada 'alayha 1000 aamin hatta abyaddat thumma amara biha fa awqada 'alayha 1000 aamin hatta ahmarat thumma amara fa awqada 'alayha 1000 aamin hatta iswaddat fa hiya sawda'un muzlima ila akhir. Jabroil alayhisolatu vasallamga payg'ambar emish aytibdiki, ey Jabroil, menga jahannamning sifatini bir qilib bergin. Jahannam qanaqa bo'ladi? Jahannamni aytib ber deganda Jabroil aytdiki, Alloh taboraka va taolo jahannamga buyurdiki, u yerga 1000 yil o't yoqildi. 1000 yil o't yoqilgandan so'ng u o'tning ta'sirida oq bo'ldi. So'ngra yana uning ustiga o't yoqib qizitilishga buyurildi. 1000 yil o't yoqilindi. Hatto qizil holatga kirdi. Shundan so'ng yana buyurilindi, 1000 yil yana o't yoqilindi. Hatto uning rangi qoraga kirdi. Jahannam nihoyat darajada qop qora, qorong'i bo'lgan zulmatdir. Oxirigacha. Bu hadis, birodarlar, yolg'on hadis. Haysami o'zlarining kitoblarida 387 raqam bilan, zaif silsilada 910 raqam bilan yolg'onligi belgilandi. 64. La taksirul kalam bi g'ayri zikrillah fa inna kasratul kalam bi g'ayri zikrillah qaswatun lil qalb wa inna ab'ada an-nas min Alloh al-qalbul qasi. Ko'p gapirmanglar. Allohni zikri bo'lmagan gapni ko'paytirmanglar. Chunki Allohni zikri bo'lmasdan gapirilgan ko'p gap qalbni qotirib qo'yadi. Odamlarning ichida Allohga eng uzoq bo'lgan odamlar qalbi qattiq bo'lgan odamlar. Zaif hadis 920 raqam bilan zaif to'plamda keltirildi. 65. hadis. Idza intaha ahadukum ila as-saffi wa qad tamma fal yajbiz ilayhi rajulan yuqimuhu ila janbihi. Agar safga turilsa, saflar to'lib, buning o'zi bir o'zi yolg'iz qolib ketsa saflarning oxirida, o'zidan oldingi turgan o'zidan oldingi turgan kishini o'zini oldiga chaqirib olsin yolg'iz o'qimasligi uchun. Demak, saf to'la bo'lsa, bir odam kechikib kelsa, safga qo'shilishga joy bo'lmay, bitta o'zi safda turib qolsa, bu odam bu hadis bo'yicha ishora qilib oldidagi odamni turtar ekanda, yelkasidanmi boshqa joydanmi, bu o'ziga yonboshiga chaqirib olar ekan. Bu hadis, birodarlar, zaif hadis. Aslida joy bo'lmasa, iloji bo'lmasa bitta o'zi ham turaveradi. Buning aybi bo'lmaganligi uchun bunga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Gunoh bo'ladi qachonki joy bo'lib turib bitta o'zi safga turib o'qisa, unda gunoh bo'ladi. Lekin aybi bo'lmasa, bir odamni ushlab tortib olib, meni yonboshimda turing, yolg'iz qoldim deyishligi bu mumkin emas. Va bu haqida gapirilgan so'z ham zaif hadis hisoblanib, Talhisul Xabir Ibn Hajarning kitobida 37-hadis
921 hadis bilan Shayx Alboniyning zaif hadislar to'plamida keltirilindi. 66 hadis. Al-abdal fi hadhihi al-umma thalathun. Masalu Ibrahim Khalilur Rahman. Azza wa Jalla. Kullama mata rajulun abdalallahu tabaraka wa ta'ala makanahu rajulan. Bu ummatda abdallar. Abdal bu badal sufiylar olamida ishlatiladigan eng yuqori maqom hisoblanadi. Sufilar bu hadisni ishlatadiki, ya'ni olamni boshqarib turgan 30 ta badal bor. Bu abdallar xuddi Ibrohim alayhisolatu vasallamga o'xshagan. Agarda o'sha odamlardan birortasi o'ladigan bo'lsa, Alloh uning o'rniga boshqa bir odamni almashtirib qo'yadi. Ya'ni bir kishi bo'lsa 29 kishi qolmaydi. Doimo 30 ta bo'ladi, o'lsa bittasini yangi olib kelib qo'yadi. Bu hadis albatta yolg'on hadis hisoblanadi. Asrorul marfu'a Ali al-Qorining kitobida Tamyizut Toyyib min al-Xabis Ibn Daybi'ning kitobida Manarul Manif Munif Ibn al-Qayyimning kitoblarida keltirildi. 67-chi hadis. Ma faddalakum Abu Bakr bi kathrati siyami wala salati walakin bi shay'in waqara fi sadrihi. Abu Bakr Siddiq o'zini ko'p roza tutishligi yoki ko'p namoz o'qishligi bilan sizlardan fazilatli bo'lmadi. Abu Bakr sizlardan fazilatli, lekin sizlardan fazilatli qilgani uni ko'p namoz o'qiganligi yoki ko'p roza tutganligi uchun emas, balki uning qalbida paydo bo'lgan narsa sababidan, qalbidagi narsa sababidan sizlardan afzal bo'ldi. Bu hadis asli bo'lmagan yolg'on hadis. Asrorul marfu'a Ali al-Qorining kitobida hamda Imom Sibkining Ahadisul lati la aslalaha fil ihya kitobida hamda Al-Manaril Munif kitoblarida keltirilgan. 68-chi hadis. Tahiyyatul bayti tawafun. Ya'ni Ka'batullohga beriladigan salom bu o'sha Ka'batullohni tavof qilishlik. Aslida masjidning salomi tahiyyatul masjid degan 2 rakat namozdir. Bu hadisda demak tahiyyatul masjid o'qimaysiz, kirib tavof qilsangiz o'sha Ka'bani salomi bo'ladi deyildi. Bu asli yo'q bo'lgan hadisdir. Asrorul marfu'a al-lu'lu'atul marsu' al-mawdu'atus sughra lil-qari. 69-chi. Innal abda idha qama fi salatin fa innahu bayna aynayi ar-rahman fa idha iltafata qala lahu rabb ya ibn adam ila man taltafat ila man huwa khayrun laka minni ibn adam aqbilu ala salatika fa ana khayrun lak mimman taltafitu ilayhi. Agarda banda namoz o'qishlikka tursa, u Rahmanning, ya'ni Allohning ikki ko'zi oldida turadi. Uning qarshisida turadi. Agarda u namoz paytida boshqa yoqqa burilsa, unga aytadiki Alloh, ey odam bolasi, meni tashab qayoqqa burilyapsan? Mendan ko'ra burilishga arzib qaraydigan kim o'zi u? Ey odam bolasi, namozingda menga qaragin. Chunki meni tashab qarayotgan narsanga qaraganda yaxshiroqman. Bu nihoyatda zaif bo'lgan, juda ham zaif bo'lgan hadis. Bu Lil Asawiyning Al Ahadisul Qudsiyya Zaifa wal Mawdu'a. Ya'ni zaif va mavzu bo'lgan Qudsiyya hadislar to'plamida keltirilgan. Zaif to'plamda ham keltirildi. 70-chi. Waqa fi nafsi Musa. Hal yanamu Allahu ta'ala zikrahu? Fa arsala Allahu ilayhi malakan. Fa
فأرقه ثلاثا ثم أعطاه قارورتين في كل يد قارورة ثم نام نومة فاستف قط يده وانكسرت قارورتان. قال ضرب الله له مثلا إن الله لو كان ينام لم تستمسك السماوات والأرض. Musa'nın kalbinden bir narsa ötdi. O'yladı ki, Allah Azze ve Celle uxlaymikan, Allah ham uxlarmikan degan ötdi hayol. Shunda Allah bir farishtani yubordi. Bu kelib Musa alayhissalom bilan ko'rishib, unga ikkita idishni qo'liga topshirdi. Ikkala idishni ushlab turgan holatda unga uyquni yubordi. Bu ikkala idishni ushlab turgan holatda uxladi va ikkala idish qo'lidan tushib ketib sindi. Aytdiki, Alloh azza va jalla bunga bir misolni keltirdiki, mana sen uxlab qolavding, qo'lingdagi narsa tushib ketdi. Osmon va yer Allohning qo'lida bo'lganligi uchun Alloh agar uxlaydigan bo'lsa, osmon va yer tushib ketadi dedi. Bu zaif hadis, bu al-Ilalil Mutanahiya ibn Jawziyning kitobida hamda zaif kitobda keltirildi. 71-chi hadis. An-nazrat sihamun min sihami iblis. Man tarakaha khawfan min Alloh atahu Allohu imanan yajidu halawatuhu fi qalbihi. Qarashlik, ya'ni yomon narsaga yoki nomahramlarga, qizlarga, boshqa yomon narsaga qarab qo'yishlik nazra deyiladi. Mana shu qarab qo'yishlik iblisning o'qlaridan bittasi. Kimki buni Allohdan qo'rqib turib bu qarab qo'yishni tashlaydigan bo'lsa, Alloh unga shunday iymon beradiki, bu iymon natijasida o'zining qalbida bu iymonning halovatini topadi. Zaifun jiddan, nihoyatda zaif bo'lgan hadis, At-Targ'ib va Tarhib Munzirining hadisida, Mujammaiz Zawaid Haythamining kitobida, Talhisul Mustadrak Zahabiyning kitoblarida buning nihoyatda zaif ekanligi bayon qilindi. 72-si. Yu'adil wudu' min ra'afis sa'il. Yo'talgan paytida yo'taldan chiqqan suyuqlik natijasida qaytadan tahorat olinadi. Yolg'on hadis. Zahiratul Huffaz Ibn Tahir hamda zaif kitoblarida keltirilgan. 73-chi. Laysal iman bittamanna wala bittakhalli ولكن ما وقر في القلب وصدقه الفعل الى اخر. ايمان تمنى يعني orzu qilishlik bilan xom xayol surishlik bilan bo'lmaydi, lekin u qalbda bo'ladi va uning amali buni tasdiqlaydi va hokazo hokazo. Bu so'zlar bilan boshlangan ushbu hadis ham yolg'on hadis. Zahiratul Huffaz Ibn Tahir hamda zaif hamda tabyiz sahifa Muhammad al-Amruning kitoblarida keltirilgan. 74-si. Takhruju dabba va ma'aha asa Musa alayhi salam va khatamus Sulayman alayhi salam fa yaqulu hadha ya mu'min va yaqulu hadha ya kafir. Qiyomatdan oldin bir hayvon chiqadi. Bir dabba deydi, bir hayvon chiqadi. Bu hayvonda Musa alayhissalotu vassalomning hassasi bo'ladi, Sulaymon alayhissalotu vassalomning uzugi bo'ladi va u aytadiki, mana u mu'min, mana u esa kofir deb aytadi odamlarga qarab. Bu munkar hadis, ya'ni hech to'g'ri kelmaydigan, yolg'on degan eng yolg'on bo'lgan hadislaridan. 1108-chi raqamda zaif kitobida keltirildi. 75-chi hadis. Intalaqan nabiy sallallohu alayhi va sallam va Abu Bakr ila al-ghar. Fa dakhala fiha fa ja'at ankabut fa nasajat ala bab al-ghar. Payg'ambar alayhisalatu vasallam hamda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu g'orga qarab yo'l oldilar. Ular ikkovi g'orga kirgan paytlarida o'rgamchak keldi hamda g'orning eshigini o'rgamchak o'zining to'ri bilan qoplab oldi. Va hokazo hokazo
Bu hadis zayıf hadis. 1129 rakamdagi zayıf toplamda hamda Bakr Abi Zaydning At-Tahdis bima qila la yasuhu fihi hadis deb nomlangan kitobida 214-chi raqam bilan keltirildi. 76-chi. Wajada an-nabiy sallallohu alayhi wasallam rihan fa qala liyaqum sahibi hadha ar-rih falyatawadda. Fastahya ar-rajul an yaquma fa qala rasul sallallohu alayhi wasallam liyaqum sahibi hadha ar-rih falyatawadda fa inna Allah la yastahi min al-haq. Fakala al-Abbas ya Rasulullah afala naqumu kulluna natawadda? Qal qumu kullukum fatawaddau. Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabalar bilan o'tirgan paytida yel chiqdi. Ya'ni bir odam yel qo'yib yubordi. Shunda Peygamber aytdiki, kimki mana shu odamlarning ichidan qaysi biri yel qo'ygan bo'lsa, tursin-da tahorat olsin deb buyurdi. Haligi odam o'rnidan turib tahorat olib kelgani uyaldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, yana mana bu yelni chiqargan odam tursin-da uyalmasdan tahorat qilib kelsin, chunki Alloh azza va jalla haq narsadan uyalmaydi dedi. Shunda Abbos radhiyallohu anhu aytdiki, ya Rasululloh, biz hammamiz turib borib tahorat qilib kelsak bo'lmaydimi dedi. Payg'ambarimiz aytdilarki, turinglar, hammalaring tahorat qilinglar dedi. Bu hadis botil hadis. Bu yolg'on va botil hadis 1132 raqam bilan zaif hadislar to'plamida keltirildi. 77-chi hadis. Idza fa'alat ummati 15 hisla hal bihi al-bala. إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما إلى آخر ضعيف. من أمتمدا 15 تا صفات بولادي. أجر منا شو صفات أولاردا پيدا بولاديغان بوسا أولارنين باشيغا بلا كيلاد. أمانة بولارغا غنيمت كيلانسا وهكذا هكذا شو 15 تا صفات سنانلغان حديث زيف حديث İmam Tirmiziyning sunanlarida kelgan zayıf hadis 33-chi raqam bilan. Ilalul Mutanahiyada 1421-chi raqam bilan, Kashful Ilahida 33-chi raqam bilan kelgan zayıf hadis. 78-chisi. Hubbud dunya ra'su kulli khati'a. Dunyoni yaxshi ko'rishlik hamma xatolarning boshidir. Yolg'on hadis. Ahadusul Qisos Ibn Taymiyya kitobida Asrarul Marfu'a Tazkiratul Mawdu'at kitoblarida keltirilgan. 79-chisi Talabul Halal Jihadun va innalloha yuhibbul mu'minul muhtarif. Halol rizq talab qilishlik jihaddir. Alloh azza va jalla qo'li bilan mehnat qilib topadigan mu'minni yaxshi ko'radi. Zaif hadis An-Nukhbatul Bahiyya Sanabaviyning kitobida va Kashful Ilahi va Zaif kitoblarida keltirildi. 80-chi hadis. Li kulli shay'in arus va arusul Qur'an ar-Rahman. Har narsaning kelini bo'lar ekan. Qur'onning kelinchagi Rahmon surasi. Munkar hadis. Ya'ni yolg'on ham hamda munkar. Zayıf hadisler toplamının 1350. rakamıda. 81. Seyyidil kavm khadimuhum. Kavmni seyyidi başlığı. Bu ularga hizmet kılgan adam. Bu hadis ham zayıf hadis. Sahavinin Makasidil Hasana kitabıda hem de zayıf kitabıda keltirildi 1502. rakamıda. 82. Aleykum bishifa'ayn. Al-asalu wal-Qur'an. Ekta shifo bo'ladigan narsa bor, mana shuni ushlab foydalaninglar, bu asal hamda Qur'an. Zaif hadis.
Ahadisul Mualla Zahiruha As-Sihha isimlik Al-Wadi'in kitobida hamda zaif to'plamda 1514-chi raqam bilan belgilandi. 83. Amana shi'ru Umayya ibn Abi Salt va kafara qalbahu. Umayya ibn Abi Saltning she'ri iymon keltirdi, lekin qalbi kofir bo'ldi. Zaif hadis Kashful Xuffo hamda zaif to'plamda. 84-chisi. Al-birru la yubla val-ismu la yunsa va-diyan la yanam fakun kama shi'ta kama tadinu tudan. Yaxshilik yo'g'ib ketmaydi. Yomonlik ham esdan chiqmaydi. Xohlagan odamingga xohlaganingcha muomala qil. Qanday muomala qilsang shunday javob topasan. Zaif hadis Al-Kashful Ilahi للطرابلسي اللؤلؤ المرصوع للمشيشي 85-чи المعالجة الملك الموت أشد من 1000 ضربة بالسيف ولن فرشتسنين جان алышлиги 1000 та қилич билан ургандан ҳам қаттиқроқдир. Nihoyatda zaif hadis Tartibul Mawdu'at Zahabi va Ibn al-Jawziyni Mawdu'at kitoblarida. 86-chi hadis. Badiru bil a'mali sab'an. Hal tantaziruna illa maradan mufsidan va haraman mufnidan va ghinan mutaghayyan aw faqran mansiyan aw mawtan mujahhizan او الدجال فشر غابه ينتظر او الساعه والساعه ادهى وامر 7 ta amal bor bu amal bilan doimo boshlaning boshlaylar 87-chi hadis ajraukum ala alfitya ajraukum ala annar fatvoga tez yuguradigan tez fatvo beradigan fatvo berishdan qo'rqmay tez fatvo beradiganlar bu o'tga shoshiladiganlar. Zaif hadis 1814-chi raqamli zaif hadisda 88-chisi Ittaqu firosatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Mu'minning farosatidan ehtiyot bo'linglar, qo'rqinglar, chunki u Allohning nuri bilan qaraydi. Zaif hadis تنزيه الشريعة الكناني وموضوعات للسغاني 89-чиси الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له دنيا بو uyi bo'lmagan, ya'ni jannatda uyi degan ma'noda. Uyi bo'lmagan odam uchun dunyo uydir. Moli bo'lmagan odam uchun moldir. Kimning aqli bo'lmagan bo'lsa, faqat aqlsizgina bu dunyoni yig'adi. Zaif hadis. Juda ham. Imom Sibkining Al-Ahadisul lati la asla laha fil ihya hamda tazkiratul mavduat al-Fattaniyning kitobida 90-chi hadis la taj'alu akhira ta'amakum ma'an oxiri yegan taomlaringni suv qilmanglar oxiri ichgan narsalaring suv bo'lmasin asli bo'lmagan hadis zaif to'plamda 91-chi inna lil qulubi saddan kasodan al-hadid va jalauha al-istighfar qalbning zangi bo'ladi xuddi temirning zangi bo'lgani kabi uni zangidan yaltiratadigan narsa istighfordir yolg'on hadis zahiratul huffaz hamda zaifa to'plamlarida 92 rajana min al-jihad al-asghar ila al-akbar
biz katta jihoddan kichkina jihodga, kichkina jihoddan katta jihodga qaytyapmiz. Ya'ni biz katta jang, odam o'ldiradigan jangni emish Rasululloh kichkina jihod dedi va nafs bilan bo'ladigan jihodni katta jihod dedi. Bu so'z Rasulullohni biz kichkina jihoddan katta jihodga qaytdik so'zi asli bo'lmagan, Rasululloh aytmagan so'z. Asrorul marfu'ada 212-chi tazkiratul mavdu'a al-fattanida 191-chi raqamlarda keltirildi. 93-chi hadis. Man aftara yawman min ramazana fi ghayri ruxsatin rakhasaha Allahu lahu lam yaqdi anhu siyam ad-dahr kulluhu wa in samahu. Kim Ramazon oyida Alloh ruxsat bermagan holatda ro'zasini buzadigan bo'lsa, so'ngra butun umr o'sha bir kun ochib qo'ygan ro'zasini uchun qazosini tutsa ham Alloh azza va jalla uning buni qazosini qabul qilmaydi. Butun umr tutsa ham bir kunligini qabul qilmaydi. Hadis zaif, tanzihi shari'a 148-chi raqamda, targ'ib va tarhibda 78-chi raqamda keltirilgan. 94-chi. Inna Abdurrahman ibn Auf yadkhulul jannata habwan. Abdurrahman ibn Auf jannatga sudralgan holatda kiradi. Bu hadis yolg'on, mavzu hadis. Al-Manaril Munif ibn al-Qayyim فوائد المجموعة شوكانيني 1184-chi raqamdagi hadis. Ya'ni tabiiy yolg'on hadislarning ichida sahobalarning shaniga ko'p yolg'on so'zlar aytilgan. Shu yolg'on so'zlardan bittasi ushbu hadisdir. 95. Abghadul halal ila Allohi at-taloq. Alloh halol qilgan, o'zini eng yomon ko'rgan halollarning ichida narsasi bu taloqdir. Zaif hadis. Al-Ilal al-Mutanahiya Ibn al-Jawziyani 1056-chi raqamda, Az-Zaxirada 23-chi raqamda keltirilgan zaif hadis. 96-chi hadis. Lamma qadima an-nabiy sallallohu alayhi va sallam al-Madinata ja'ala an-nisa was-sibyan wal-wildan yaquluna طلع البدر علينا وجب الشكر علينا ايها المبعوث فينا ان طلع البدر علينا من ثانيه الوجع ودع وجب الشكر علينا. Bu hadis, ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallam Madinaga kirib kelganda ayollar va qizlar ushbu tola al badru degan ashillani aytib kutib olishdi deb aytilgan so'z zaif hadisdir. Ibn Taymiya o'zlarining Ahadisul Qisos kitoblarida hamda Tazkiratul Mawdu'at kitobining 169-chi raqamida buning zaif ekanligi keltirildi. 97. Iyyakum wal hasad. Fa innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al khatab. Hasad qilishlikdan ehtiyot bo'linglar. Chunki hasad qilishlik yaxshiliklarni shunday yeydiki, xuddi o't o'tindi qanday qilib yeborganga o'xshagan. Zaif hadis. Tarixul Kabirda 272-chi Muxtasar Sunan Abi Davud Munzirining bu kitobida 226-chi hadislarda keltirilgan. 98-chisi. Inna Alloh azza va jalla yaqul Ana Alloh la ilaha illa ana Malikul Muluk وملك الملوك قلوب الملوك في يدي وان العباد اذا اطاعوني حولت قلوبهم عليهم بالسخط والنقمه فساموهم سوء العذاب فلا تشغلوا انفسكم بالدعاء على الملوك الى اخر. الله عز وجل ايتادكي يعني حديث قدسي. Men Allohman.
Mendan boshqa hech qanday iloh yo'q, faqat o'zimman. Men podshohlarning podshosiman. Va podshohlarning qalbi hammasi mening qo'limdadir. Agarda bandalar menga bo'ysunsalar. Va innal ibad iza ato'uni hawaltu qulubahum alayhim bis-suhti wan-niqmati fasamuhum su'ul azab. Agar bandalar menga, ya'ni Allohga bo'ysunadigan bo'lsa, men u podsholarni o'sha bandalarga qarshi g'azabli, ularga qarshi yomonlik qiladigan qilib qo'yaman. Yomon azoblar bilan podsholar bandalarimni azoblaydi agar bandalarim menga bo'ysunsa. Ya'ni sinov ma'nosida-da. Shuning uchun podsholar sizlarga yomonlik qilsa, ularga baddua qilish bilan mashg'ul bo'lmanglar. Ya'ni buni men qilib qo'ydim degan ma'no. Va boshqa nihoyatda zaif bo'lgan hadis. Al-Isaviyning Ahadisul Qudusiyatda keltirilgan hadis, Zaifada 602 raqamda keltirilgan zaif. 99-chi hadis. Al-Azan val-Iqoma fi Azanil Mawlud. Tug'ilgan chaqaloqning quloqiga ozon hamda iqomat aytilishligi. Bu ham nihoyatda zaif bo'lgan hadis. Bayanul Wahm Ibn al-Qattonning kitobida, Al-Majruhin Ibn al-Habbonning kitobida, Al-Zaifa Sheyx Albonining kitobida 494-chi raqam bilan keltirildi. 100-chi hadis. Al-Hikma dhallatu kulli hakim fa idza wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Hikmat, ya'ni yaxshi hikmatli so'zlar, bu hakim bo'lgan, hikmatli, ya'ni yaxshi aqlli bo'lgan insonni yo'qotib qo'ygan narsasi. Uni qayerda topib olsa, qayerda hikmat bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha hikmatni olishlik uchun eng haqli bo'lgan insondir. Zaif hadis Ibn al-Jawziyning al-Mutanahiya hamda Imom Tirmiziyning sunanlarida keltirilgan. Mana bu hadis bilan biz darsimizni yakunlab aytmoqchimizki, birodarlar, mana biz ushbu 100 hadisni ko'rib chiqqan paytimizda e'tibor bergan bo'lsalaring, bu hadislarning ko'pchiligi bizning hayotimizda ishlatilayotganligi, o'zimiz aytmasak ham eshitayotganligimizni guvohi bo'lamiz. Bu hali 100gina hadis. Buning kabi hadislar yana minglab hadislar bor. Biz mana bu hadislarni o'rganib, bilib olib, bu hadislardan qochishligimiz nihoyatda zarur. Bo'lmasa ummatimizni, islomimizni boshqa bir millatlar oldida noto'g'ri qilib ko'rsatib qo'yamiz. Chunki boshqa odamlar bu yolg'on hadisni yolg'onligini bilmaydi. Hatto bugungi kunda o'zimiz ham bilmayapmiz. Natijada bu yolg'on narsani yolg'onligini bilmay, islom haqida noto'g'ri tushuncha paydo bo'ladi. Kerak bo'lsa, musulmonlarda ham islom haqida noto'g'ri tushuncha bo'ladi. Buning sababi mana bunday yolg'on hadislarning bo'lishligidir. Shuning uchun harakat qilaylik, biz islomimizni qayg'urtirmoqligimiz bizning bo'ynimizdagi vazifamiz. Din bizga kerak. Biz dinga kerak emasmiz. Bizga din kerak. Ana shuning uchun mana bu dinimizni tozalashlik, unga aralashib qolgan bunday noto'g'ri narsalardan bu dinimizni soflashimiz kerak. Alloh azza va jalla mana bu eshitgan hadislarimizni yaxshilab tafakkur qilib, bu hadislardan qochishlikni va shuning kabi hadislarni yana o'rganib, ummatimizni bu hadislardan Alloh azza va jalla tozalashligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Subhanakallohumma va bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant, astag'firuka va atubu ilayk.